Mana tikuv mashinadan bor. Eshikni oldindan yana xudo xohlasa boshlangan maishiy texnikalar. Shu yerda Muhammad va Ali ukamiz yana tushuntirib. Hali qayoqqa yangiliklar bormi axir? Albatta, bu xonamizni aksiya O. qilib berdik bugun sizga. Nasib etsa. Ya'ni narxi Bizlarni подписчик lar aynan. Yarim milliondan ketadi. Bunga qaranglar buni. Magazinlik bo'ladi. Qaysi magazinlik? Keyingisi. Bu uskuna sotilgan. Ava. 2 million so'm aytib beraman. 2 million so'm ish qoladi. O'ynatmang yana. 2 million so'm javob. 2 million so'm. 2 million so'm berib qo'yamiz. Ina buni. Do'stlarga jo'natib qo'yinglar xudo xohlasa. Aksiyamiz xudo xohlasa bir hafta davom etadi. Keyingi hafta sizdan ham boshqa narsani ko'rib qo'yamiz. Yana boshqa narsa. Arzonmikan aka? Boshqa yerlardan. Arzon. Arzon. Arzon oldik. Biz ham o'xshagan sotamiz. Yaxshi. Yaxshi. Realniy na 3 million 500 dan oldingizmi axir? 3 million 500. Shuvaki bor yana 3 million. Bu narsalar 3 million 500. Hey bu xona. Eng arzoni. Eng arzoni 1 million 200 ming so'm. Smartmi bular? Hammasi bor. 1 million 200 dan. 1 million 200 ming so'm. Bu narsalar Kranstein ham bor. Kranstein ham bor. Kransteindan qo'yib beraman. Yana 1 million 200 dan ketadi. Turibdi hozir sezonli. 1 million 900 ming so'mdan bor. 1 million 900 dan shular. 1 million 400 dan 8 kilolik. 8 kilo. Ina, ahamiyat etinglar, yana hozir ketadigan to'y sezonidagi vajlarni ko'rsatib turibdi. So'mdan boshlanadi bular. 400 ming so'mdan boshlanadi hammasi. 400 ming so'mlik qaysi bu endi? 2 million 800 ming so'mdan bor. 2 million 800 ming so'm. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari. Mustafa Zallimizda yana men sizlar bilan xudo shukr. Bugun ham bir foydali bizlaringizga kerakli manfaatli bir videolardan birisi qilamiz obunachilar. Bu videomiz ham sizlarga foydali videolardan birisi bo'ladi obunachilar. Xudo xolasa bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Xiva shahrida joylashgan Artel do'koniga keldik. Yana xudo xolasa Anvar amiz do'koni obunachilar. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda yana maishiy texnikalarning eng zo'rlari, eng yaxshilari bor obunachilar. Hozir Anvar amiz chaqirgan yana obunachilar har hafta aksiya qo'yib beraman dedi. Yana bugun холодильник lar aksiya bor ekan obunachilar. Boshqa narsalar ham. Baholarni solishtirib kelaversin dedi. Eng arzon joyini arzonlatib beraman dedi obunachilar. Nasib etsa. Hozir video davomida ko'rasizlar, sizlardan arziman mehnatimizni qadrlab, bir-bir layklarni bosib tomosha qilaverasizlar. Va juda qiziqarli bo'lsa, ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Bemalol telefonlashib kelsangizlar ham bo'ladi obunachilar. Bugungi обзор larni boshlab beramiz. Sizlardan qo'llab-quvvatlab, Xudo shukr yangilikdan charchamadi ham muxlislar uchun obunachilar. Layklarni bosib, do'stlarga jo'natib qo'yinglar, xudo xolasa. Bu yerni manzilini ham batafsil do'konimizni manzili obunachilar elektrosvet ko'chani oxirida adashmanglar lekin obunachilar. Yani Artel yozuvi bilan ekrandagi telefonlar chiqib kelsangizlar ham bo'ladi. Kommentariyada bu yerning lokatsiyasi bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Elektrosvet ko'chani oxiri obunachilar yana vokzalga chiqib ketishda Urganch tarafdan kelsangizlar ham bo'ladi bemalol. Ekrandagi telefonlarga iloji boricha bog'lanib kelinglar. Bugungi обзор larni boshlab beramiz. Tikuv mashinalaridan bor obunachilar. Yana tikuv mashinadan bor. Eshikni oldindan yana xudo xolasa boshlangan maishiy texnikalar. Shu yerda Muhammad va Ali ukamiz yana tushuntirib beradi. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Ne yangiliklar bor bugun? Hali qayoqqa yangiliklar bormi axir? Albatta, bu xonamizni aksiya O. qilib berdik bugun sizga. Nasib etsa. Ya'ni narxi Bizlarni подписчик lar aynan. 4,5 million, Ava. bizada 3,5 million axir. Bay, 3,5 million qo'yib. 3,5 milliondan ketadi. Bunga qaranglar Qaysi buni. magazinlik bo'ladi. Pasi marazini. Magazinlik. Tepasi tepasi холодильник. Bo'y Размер i 1.75 mana bo'yim 1.70. Ava. Mana bo'yimdan ham uzun bo'ladi. Bo'yidan uzun. Ya'ni любой joyni ko'rib kelaversa arzon aytib beramiz. 3,5 milliondan ketdi ish 3,5 qiladi. milliondan. Ina. Xudo xolasa bu. Свет ini farqi yo'q. Свет ini farqi yo'q, hamma свет lari. Ina bu narsalar. Feylari buzxona, ang. Magazinlik buzxona. 3,5 million so'm. 3,5 million so'm. Keyingi yangiligimiz nechi? Keyingi yangi email bo'ladi. Ava. 4 million sotilgan, bugungi kundagi bahosi Ava. 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming. 3 million 200 ming so'm. Bu narsalar buzxonalar ulli. Ko'rishingiz mumkin. 2 etaj. Ina. Zavod narxidan ham arzon turibdi. Zavod narxidan ham arzon, bo'ylarini qaranglar yana. Qani garantiyasi Bir katta xo'jalikni yullatadi yana. Keyingisi Bu 3 million sotilgan, Ava. zavod narxi ham 3 million. 2 million so'm aytib beramiz. 2 million so'm ish qiladi. O'ynatmang yana. 2 million so'm ha. Javob. 2 million so'm. 2 million so'm berib qo'yamiz. Ina bu Bu narsa. bizning mijozlarimiz uchun. Yo'ringlar, hamma vajh sig'adi. 2 milliondan ketdi ish qiladi. Bundan ketdi, xonadon свет idan bor. Halon свет idan bor, Emmer. Bular Artel bu narsalar. Cheklanmagan miqdor. Garantiyalari nechik buni? Garantiyasi haqqoniy garantiya 3 yil hammasini. 3 yil, motorni 10 yil axir. Motorni yo'q, motorni 3 yil. Motorni 3 yil. 3 yil bo'ladi. Ina bu narsalar. Ko'rishingiz 3 yil kafolati bor. Xudo xolasa do'konda xohlamoq topib qoladilar. Asa bir chekkadan ko'rsatamiz bu aksiyani do'stlarga jo'natib qo'yinglar xudo xolasa. Aksiyamiz xudo xohlasa bir hafta davom etadi. Keyingi hafta sizdan ham boshqa narsani ko'rib beramiz. Yana boshqa narsani. Hozir foydalanayotganlar shu narsalar 2 milliondan ketdi. Ina. 3 million 500 ming so'm. 3 million 500 oldilar. Yana nasib etsin. Yana obunachilar ko'rishingiz mumkin. Arzonmi aka boshqa yerlardan? Arzon, arzon. Arzon ang? Arzon oldik. Biz ham o'xshagan sot akamiz. Yaxshi ang? Yaxshi. Realniy na 3 million 500 dan oldingizmi? 3 million 500. Shuvaki bor yana 3 million. Obunachilar 3 million 500. Teyib xona. Yine gelip faydalanıp kalınlar. Bunun lekin hech yerda yo'q menimcha. Aha gittik esa bir yandan. Biz olmamız ama. Hava. Xolodilniklarning turlari ko'p, necha xil turi bor? Turu Ha? çok var xolodilnikimiz. Yine. Her turu var. Hammasidan bor. Hammasinden var. Neler var? Televizorlar necha ko'p turibdi? Televizorlarımızdan 1 milyon 300 bin somdan aksiya şu an. Eng arzoni. En arzan 1 milyon 300 bin som. Smartmi bular? Var, hammasi bor. 1 million 200 dan. 1 milyon 300 bin som. Obunachilar Kranşteyn var. Kranşteyn ham bor. Kranşteyn'den qo'shib beraman. Yine 1 million 200 dan ketadi. Xolon turdan bor. Falan turlarından var. Yine obunachilar Viber ko'p. Artelni o'zida arzon bo'ladi baribir. Yine. Gaz plitalar necha ko'p turibdi hozir sezonni? 1 milyon 900 bin somdan var. 1 million 900 dan shular. Nasib etsin. Belki birinden var gelemezsinler. Bemalol yine. Obunachilar biza maqsad baho aytish emas, aksiyani tushuntirish, to'g'rimi? Albatta. İşleri bir erken ekan, ko'raversinlar. Yine. Chiqat Bir- aynalı. Ikki qat aynali yine ko'rishingiz mumkin. 1 million 900 dan 900 bin som. 1 million 900 tushirasiz, ko'rib turgan narsangiz buni. Zavod mahsuloti original. Zavod mahsuloti 1 million 900 dan kelib xarid etishingiz mumkin. Hamma narsa bor. Pilisosdan necha so'mdan boshlanadi? Sosda 500 bin som emas. 500 ming so'mdan, ha, yana 500 ming so'mdan boshlanadi. Yana mikrovolnovka ham bor, to'g'rimi? 800 bin somdan mikrovolnovka. 800 ming so'mdan boshlanadi yana. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, vitichkalar necha so'mdan boshlanadi? Yetishkalar 650 bin som. 650 ming so'mdan, ha? Yana. Avtomat emas, pol avtomatlar necha so'mdan boshlanadi? Avtomatlar 1 milliondan boshlanadi. 1 million. Qaysi model 1 million? Zeker'deki var 1 milyon som. Necha kilo? 7 kilo. 7 kilolik 1 million. 1 milyon chiqib beramiz. 1 million so'm yana. Shu kilo bor. Dastlabki ichida axir. Ichida bor. 1 million 400, ha? 8 kilolik. 8 kilo. Ina, ahamiyat etinglar, yana hozir ketadigan to'y sezonidagi vajlarni ko'rsatib turibmiz sizlarga. Xudo xohlasa, bunda bular necha so'm shular? Uni 1 million qilib beramiz. 1 million, bu ham 7 kilolik. Uni boshqacha turi ham bor lekin. Boshqa turlar ham bor. Ina. Avtomatlarimiz 2 million 500 ming so'mdan. Qaysi biri u? 2 million 500 dan avtom. Nelar ham bor ekan, misrobchalar, go'sht medalida. Necha so'mdan boshlanadi bular? 400 ming so'mdan boshlanadi hammasi. 400 ming so'mlik qaysi u endi? 400 ming so'mdan boshlanadi obunachilar ina. Misrobchalar nasib etsin. Hammasidan bor. Bemalol kelaverasizlar. Ina. Marazinliklarimiz Ama 2 million 800 dan boshlanadi. 2 million 800 dan ish ay. 800 ming so'mdan banda avangardimiz bor. 2 million 800 ming so'm qilib beramiz. Konditsionerlar necha so'mdan boshlanadi? Konditsionerlar 3,5 milliondan ag'a. 3,5 milliondan. So'nggi dastlabki Nechaligi u endi? 12likimiz. 12lik uston. Sovuqdan qizdiradigan inverterlisi uston kesi bilan 3 million 500 ming so'm. 3 million 500 dan yana. Bemalol kelaveradilar. 12ligi ham sovutadi ham iznatadi. Inverter. Qizdiradi yana. Inverter. Ustanovkasi necha kun? Uston kesi ichida bo'ladi. Ichida bo'ladi. Getdi obunachilar, xudo xohlasa. Xolodilnikni xohlagan turidan bor, kelaverasizlar bemalol. Katta ko'rishingiz mumkin. Xohlagan Vibordan bor, ko'rsataman desa bir soat vaqt ketadi. Yana 2 milliondan ketdi shu narsalar. Bemalol kelib bizlaringiz 1000 marta ko'rgan bilan bir marta kelib xarid etishi. Bir hafta davom etadi, ha? Bir hafta Her kilo başı beramiz. shu kanalda chiqadi har haftada. Har hafta bir narsa aksiya qo'yiladi ekan nasib etsa. O'rnatmamizga 1 million so'mdan boshlanadi 60 liklarimiz. Havo 1 million so'mdan. 1 million so'mdan, ha? Yetishlarimiz 650 ming so'mdan boshlanadi. 600 ming so'mdan. O'rnatmalar 1 milliondan ketadi. Ena. Xudo xohlasa bemalol kelaverasizlar. O'rnatma mebelni o'zlaringizda xohlagan svetidan bor. Nasib etsin. Bitishkalar ham har xil sinasidan bo'xshida. Herkesinden bor. Sensor, gaz, herkesinden. Ena. Nasib etsa obunachilar, do'stlarga tavsiya etib narsangizlar ham ne bo'ladi hozir. Yangilikni aytib beramiz nasib etsa. Bundan foydalanib qolinglar. Xohlagan turda kurlerlar necha so'mdan boshlanadi? Kullerler 900 ming so'mdan ag'a. 900 ming so'mdan, ha? Ena 900 ming so'mdan boshlanadi obunachilar. Sovuqda qizdirib beradi. Sovutib qizdirib beradigan xil, to'g'rimi? Bemalol kelaverasizlar. Yana bu aksiyadan foydalanib qolinglar. Yana arzonchilik, dehqonchilik deydik. Shu narsalarni biz ham o'zimiz ham xursand bo'lamiz. Shunday narsalarga kelsak. Bular yana aksiya ketdi. Xolos bugundan. Bir hafta davom etadi. Ish xolodilniklarimiz kelib xarid etib qolinglar. Pilisoslar ham chalakli desa chalakli, xohlagan turdan bor, to'g'rimi? Turlardan ham bor. Yana. Mikroavkalarimiz bor. Yana bemalol ko'raverasizlar. Ko'p odam so'raydi-da, necha so'mdan boshlanadi hukumat? 2 million 800 ming so'm bor. 2 million 800 ming so'm, ay. Stavkasi, dastavkasi. Установка, доставка ichida. 3 yil garantiyasini ham beramiz. 3 yil garantiyasi ham bor obunachilar. Bemalol yana keyingilar nechik buni? Zaklarimiz bor, boyu bor. Yana. Bemalol kelaveradi. Halan variantdan bay. Oylikka 3,5 milliondan. Ekrandagi telefonlarga baylansangizlar narx navolarni aytadilar, to'g'rimi? Yana. Bir qo'l zavodni vaja hamma. Zavoddan oshadi. Yana Artel do'koni obunachilar bemalol kelaverasizlar. Hava. Haqqani ketadi, to'g'rimi? Realniy aksiya kerak bo'lsa, realniy. Bemalol kelaverasizlar. Uka, xudo xolasa bir hafta davom etadi, to'g'rimi? Bemalol kelaverasizlar. Yana do'kon obunachilar, yana arzonchilik, dehqonchilik deb har hafta aksiya bo'ladi, to'g'rimi? Aksiya bor. Har hafta har kun narsamiz aksiyada shu aksiya qo'yib boramiz. Bemalol realniy. Real. Yana zavod narxidan ketdi obunachilar. Bundan ulgurib qolinglar, tushunmanglar desa ekranda telefonlar bo'ladi. Bemalol telefonlashsangizlar ham bo'ladi. Asa ishlar omad aka. Yana yaxshi.